Barcha sog'lik bo'lsa, sizlar omon. Bugun videomizda выживание bo'ladi. Chunki oddiy videoda qanaqadir modlar yo'q. Bilmayman nimaga, oddiy ham mayli. Shunaqa ketdik. Qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Xo'p, umidda qishloq paydo bo'lib qolibdi. Duman chettergam yo'q. O, ketdik, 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 ketdik. Tez tezroq yurish kerak. Chiqamiz. Hop, birinchi o'rinda qiladigan narsamiz. Hop. Birinchi narsa yotoqda olamiz. Bilaman sizlarni uylaring вообще chiroyli, lekin bu uydan daraxidan eng zo'ri yo'q boshqa. Bilaman. Mana shu daraxt so'radim. Buzamiz. Unisini ham sekin buzaveramiz degan. Xullas, mana buzib oldim. Buni kam quvva, xullas do'stga aylantirib olamiz. Uni cho'p besimiz, keyin bitta vertak kasamiz, bo'ldi. Vertakni qo'yib, hop, endi mana shu yerga ko'rib ketamiz. Hop. Hop, bularni ham buzib tashlasak, albatta zo'r bo'ladi. Ketib ko'ramiz. Bular toshda to'la o'yganimdan keyin videoda qolaman. Hozir ancha vaqt ketib qoladi, shuning uchun hozir to'la bo'lganimdan keyin yoqaman videoni. Hop. Xullas, qarang. Xullas, men bo'ldim. Xullas, mana ko'rishlaring mumkin. Mana 2 dona stak bo'ldi. Shuncha joyni qo'llab tashladim. Sizlar uchun 1 minut o'tdi, men uchun cheksizlik o'tdi. Tezroq chiqishimiz kerak bu yerdan. Xo'p. Tezda chiqib tashlaymiz. Bo'ldi, bitta blok ochib qoldi. Bunisini hop, endi biz asbob uskunalar ham yasashga ulgurdim. Buning ichidan.